deyma seni, hayotim deyma. Jonimga jo bo'lgan hazrati ayol. Tojmahalim deyma, Madinam deyma. Jonimning ichida uyg'ongan ayol. Orim deyma seni, bahorim deyma. Sen millat nomusin tashigan hammol. Odam qovurg'asidan yaralgan Havvo, jonidan jon uzib yashagan ayol. Ko'zim deyma seni, qarog'im deyma. Nodiradan meros qolgan amoli, umridan bir kuni qolsa ham qarang, bolam deb yasharkan o'zbek ayoli. Boshida ro'moli, ignida atlas, dunyoni tebratar yarim xayoli, prezidentlar tug'ib bergan vatanga, yashasin qahramon o'zbek ayoli. Aziz opa-singillar, munis onaxonlar, bugungi bayram muborak bo'lsin.